Bekilayotgan joyda granat tashlashganda kuchuk quloq garay bo'lib qolgan. Ha, kinolog bo'lgan, halok bo'lgan. Kuchuk qochib ketgan. Shu bilan biz 5-6 kunning ichida yana qidirib topib, hammasini, yarmini Qirg'izistonda, yarmini anaqada, hammasi haligi jang paytida halok bo'lgan terroristlar. Oradan bir oylik o'tgandan keyin bir ovchi xabar beryapti. Bir kuchuk kelib, haligi egasi halok bo'lgan joyda osmonga qarab uvullaydi deydi. Odam borsa, qochib ketadi. Shunday haligi joyga odam chiqarib, bir necha kun poylab, kuchugini topib, uni oxirigacha довольствие ga qo'yib qo'ydik. Ana kuchukni egasiga endi bir ko'chani anaqasi berildi. Mana, egasiga yordam ko'rsatildi. Shu bularni xizmati juda Rahmat bo'lsin.